7-ci cin. Kep kolin taruzge, şirası tilizli yoradı, bozdan şirin taruzlar, yuliz uziz bilen getirdi, kep kolin, kep kolin. Ben saati zaman be. Bu da beş gün uzizden sonra sen. Bu izorligini, bakı bir şapkori. Kep kolin taruzge. Ya estağfurullah, şun mu ya 10 gün mü? Axir o'zi uchun emas. Odamlar uchun jon kuydiryapti. O'sha odamlar unga qarz beraversin, joniga tegdilar. Sotishga hech vaqo qolmadi. U kishi bo'lsa, xonga ko'z yashash bilan ovoralar. Vijdonni yo'qotib qo'yibdi, o'g'ling nabi. Dangasa. Bor jona. Mendan endi 1 million ololmaysan. Axir men yo'qoldim senga. Kirinchkina o'g'illar chiqqan qo'ymaydi ya, yalan qayoqlar. Yo'liq ne ekan va? Shoshmay tur, hozir ko'rsatganingni ko'rasan. Hakkala bukkala chokkala. O'g'lim. Ertaga bozor. Hech bo'lmasa bitta ko'za yasasang bo'larmidi? Qarzga botib ketdik-ku. Biroz sabr qiling, voy, iltimos. Iltimos. Men o'sha ko'zani albatta yasashim kerak. Albatta yasayman. Yasashim shart, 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 shart. Ssenariy muallifi Leonard Boboxonov. Постановкачы режиссер Мухтар Агамырзаев. Постановкачы оператор Машкур Мухамедов. Постановкачы рассом Анатолий Шибаев. Бастакар Кальварский. Узбекистан Давлат телерадио компаниясының бадии көрсәтүләр дирекциясында дубляж кылынды. Дубляжда артистлардан Оман Абдрасуаков, Санжар Садуллеев, Гүлчехра Джамилова, Файзулла Ахмедов, Тоту Юсупова ва башкалар иштирак еткен. Дубляж режиссеры Шамахмуд Шарасулов, режиссер ассистенты Джавлан Усманов, аваз режиссеры Анна Шарова, тарджимон Юлдаш Абдукаримов, мухарридлер Мархаба Насреддинова,
Komil Tursunboyev. Gülbahar, eşittim ha? Han vadige su berişi üçün nabı unga koza yasa yapkanımış. Ha, otacan. Uyuda yegulik hiç nese kamaptı yu beçara bizni deyip can kuydur yaptı. Doğru, biz hem aşık taş uyatkanımız yok. Şimdi bu seyem az günü una bar bir. Hop oladı. Hamma shu yerda. Yettinchimiz yo'q. Qani u? Toshqayna keltir. Xo'p bo'ladi. Bosh ustiga. Sekinroq, sekinroq, Galvars, qayoqqa shoshiyapsan? Nahot mo'tabar o'g'itni unutding. Agar sindirib qo'ysak sehrli toshoynani, barchamiz yer yuzidan yo'qolamiz. Shu jumladan sen ham. Unutganim yo'q, farmon bardor. Juda ham ehtiyot bo'laman. Tazarini yiydigan bo'ldi. Bar, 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 bar. Nima qilyapti? Yuvinyapti. Nima? Yuvinyapti. Sotilik bular xumga qaytarilsin. Biroq so'zingiz. Arra, karra, darra. Hey, tezroq bo'la qolsang-chi, Galvars. U shu yerda. Qani uni bu yoqqa chaqirchi. Bosh ustiga hukmdorim. Marhamat, kiravering. Asqal, maynavachilina. Seni ulug' hukmdorim chaqiryaptilar. Biror ishlari bor ekanmi menda? Bu yoqqa chiqsang, bilasan. So'rdimi, sovutib nima qildi? U seni mayda qilyapti. Qachaklashmasa, shartni tortib chiqaruvdi. Nima bo'ldiz? Bir tushiraman hozir. Xo'sh, nima deysiz? Qog'oz va davot keltiring. Xo'p, bo'ladi, ulug' jin. Arra, karra, darra. Bari tayyor, ulug' hukmdor. Biz aytgan har bir so'zni qog'ozga muhrla. Xo'p, bo'ladi. Biz sizlarni bu yerga ko'ngilsiz voqeadan xabardor qilmoq uchun chaqirdik. Qoralaringdan nobakor chiqdi. Yo'q, tovba, kim bo'lishi mumkin? Kim ekan u? Qanchalari og'ir bo'lmasin, do'stlarim. U nobakorni kimligini sizlarga aytishim. Uni barcha kirdikorlarini fosh qilishim lozim.
ekkan bo'lsa nena shuni o'radi. Million yildirki biz xumlarimizda miq etmay o'tiramiz. Har ming yilda atiga bir marta bir-birimizni ko'rish uchun, urushgan tallarimizga rohat baxsh etish uchun va yangiliklarni mushohada etish uchun yig'ilamiz. Keyin o'z xumlarimizga tushib olib yotaveramiz. Hech nima qilmay yotaveramiz. Vaholanki biz ko'p narsalarga qodirmiz. Mana masalan, sen, Ma'ruf ibn Hasan, nimalarga qodirsan? Men hasad urug'ini sochaman. Natijada aka-ukani o'ldiradi. Ona farzandidan yuz o'giradi. Sen-chi? Kamina, tuhmat yog'dirish borasida ustasi farangman. Har biringiz do'stlarim, katta ishlar qila olishingiz mumkin. Menga keladigan bo'lsak, meni to'g'rinda gapirmasayam bo'ladi. Yigit kishiga 40 hunar ham kam deyishgan. Lekin afsus va nadomatlar bo'lsin kim, ichimizdan ola chiqib jinlarning muqaddas qonunini oyoq osti qildi. Nima qildi? Uni qilgan ishini bayon qilishga tilim ojizlik qiladi. Nima qildi? U bugun hodiga tushib odamlarga, ha odamlarga ezgulik in'om etdi. Yana kimlarga deng, kimlarga deng, yalang oyoqlarga. Voy, qanday dahshat! Bu qilmish bilan eng halol odam bo'lmuş savdogarni sharmanda qildi. Voy non ko'ray. Biz yaxshi bilamizki, sen adolatparvar jinsan. Biz adolatni asrashimiz kerak. Lekin qayerda? Ko'zada. Og'zi mahkamlangan ko'zada. Balli. Shu bois bu xiyonatkorni jazoga mustahiq etmog'imiz darkor. Ma gapimni yozdim, azizim. Har bir so'zingizni yozdim. Mana endi quloqim sizda, marhamatli jinlar. Qanday takliflaringiz bor? Men gapiray. Gapir. Uni jarga uloqtirib yuborib, tog'ni surib qo'yish kerak ustiga. Bu yengil jazo. Kelinglar, dengizda cho'ktiramiz. Bo'lmaydi. Unda gulxonda yondiramiz uni. Juda izzatli bo'lib ketadilar. Yaxshisi uni qumga aylantirib sochib yuborish kerak. Ha, aqlli fikr. Barakalla, Karim Hasan ibn Shukr. Faqat qumga emas. Uni bir bo'lak kesakka aylantirib, o'sha vodiyga uloqtiramiz. Toki u ezgulik urug'ini tarqatgan o'sha qora xalq uni bosib yancha yursin. To'g'ri, dono fikr. Mana endi betafiq xatti-harakating bilan buyuk muqaddas qonunlarimizni buzganing uchun sen nobakor bir bo'lak kesakka aylanasan. Kabob, mabob, tolloq. Endi azizim, bu mo'tabar dargohdan bu axlatni tezroq olib chiqib tashla. Toki uni butunlay unutaylik. Bor ustiga, hukmdorim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kevergile. Yaxshi yuribsanmi qizim? Rahmat, uyga kir. Birovga nega keluvdim? Tishlayman.
Otam ozgina un bervarudilar. Mana oling xolajon. Qo'y bolam, bu nima qilganlaring? Xudoga shukr, qo'shlar xavarob turishibdi. Otam rayini qaytara olmayman. Yo'dimi, iltimos. Voy ayor qizey. Mayli, unaqa bo'lsa bera qol. Navbat toqqa ketgandi. Kirib men bilan bir pas o'tir. Yo'q, rahmat, vaqtim yo'q. Yo'qmi, qizim, bir pas kinaga kira qol. Mayli. Yaxshi, yaxshi. Qani, kira qol. Yura qol. Xonga ko'za yasayman degan fikr xayoliga qayoqdan ham kela qoldikini. Men senga aytsam, shu qurib ketgur ko'zani deb sotishga hech nima yasamay qo'ydi. Na piyola, na tovoq. Toqqa nima ketdilar? O'sha ko'zani yasayman deb soz tuproq qidirib yuribdi. Xuddi rahmatli otasiga o'xshab o'chib chiqdi. Aytganini qilmay qo'ymaydi. Avval mehmon bilan ko'rishsang-chi. Yaxshimisan, Gulbahor? Oyi, qidirib yurgan soz tuproqni nihoyat topdim. Ozgina yo'l, lekin bitta ko'zi yasash uchun yetadi. Endi topolmasam kerak deb umidimni uzgandim. Voy, xudoyim ey. Oyi, mana u loyni bir ko'rsangiz-chi. Xuddi xamirga o'xshaydi-ya. Ha, bolama, loy bilan qorin to'yarmidi? Qayg'urmang, oyijon. Bu kunlar o'tib ketadi. Men yasagan ko'za odamlarga baxt keltiradi. Gulbahor, qizim, qayoqqa? Nabi. Gulbahor. Gulbahor. Xuddi yosh bolaga o'xshaysan. Sen tengilar allaqachon bola chaqali bo'lishdi. Birgina sen xom xayollarga berilib yuribsan. Bugun ham kelmadimi? Juda ham to'g'ri qiladi-da. Qiz bolani ko'ni nozik bo'ladi. Nima qildim axir? Shunchalik ham befaro bo'lasam. Bu ahvolda dunyodan so'qqa bosh o'tib ketasan. Uni kelin qilaman deb yuruvdim. Oyi. Oyi, oyijon. Nima deysan? Ko'nglingda chiqqanga o'xshaydi. Hozir sinab ko'raman. Juda yaxshi bo'lam. Iloyo o'xshagan uchun bo'lsin. Voy, voy, voy. Nabi, qayoqdasan? O'g'lim! O'g'lim! Voy, Nabi. Voy, nimalar qilib qo'ydi? Nabi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Uzr, cho'chitib yubordim. Voy, hammayog'im chang bosib ketdi-ku. Yo, nega menga baqirib qolding? Nima, umringda jin ko'rmaganmisan? Ko'rmaganman. Yo'q, unda ketarishib qo'yaylik. Yaqinlashma unga. Nega xolajon? Mendan qo'rqmanglar. Mening ismim Bahodir Rustam Tilshod ibn Sodiq. Yoshim 25 mingda. Ma'lumotim oliydan oliy. Oddiy shahrgarman. Men 7-chi jin lavozimida ishlardim. Barsoblarga ko'ra bo'shatib yuborishdi. Qisqasi endi erkak qushman. O'zingiz kim bo'lasiz? Menmi? Ha. Kulolni. Ha, bu kishi bo'lasiz bo'lsalar kerak-a. Tanishgandan oyat qilsam, xolajon, meni qo'rqmasangiz, sizlarga yomonlik qilmoqchi emasman. Bilaks, o'g'lingiz qutqarib qolgani uchun men sizlarga astoydil xizmat qilmoqchiman. Endi umrbod sodiq qulingiz bo'laman. Hukmdorim, buyuring. Nimani buyuraman? Istaganingizni buyuravering. Nima istasangiz bajo keltiraman. Nima deyishga ham hayronman.
Yo, bu miydi Aycan? Nakule yakır. Nimaga nakule bo'lar ekan? Buyuravering, xaloskorimsiz-ku. Qiziq. Judayam qiziq. Mehmon kiyangi o'xshaydi. Ko'rinmay turgani ma'qul. Kim bo'ldi ekan? Borib ocha qolay. Hey! O'lib qolganmisanlar? Tezroq ochlar eshikni. Xon nom bilan buyuraman, eshikni ochlaring. Hozir, hozir ochayapman. Nimaga darroq ochmading? Meni kechiring, qarilik qo'ysin. Bahona qilma. Jiblarni bilaman. Jahlis chiqmasin to'ram. Yo'ldan qoch. Eshikni tambalab olsanlar, pullari ko'payib qolganga o'xshaydi. Meni kechiring, kechiring to'ram. Men laqillatib olsanlar. Shafqat qiling. Bizda pul nima qilsin? Meni laqillatib olsanlar. Bir qoshiq qonimizdan keching. Uyda sariq chaqa ham yo'q. Bilaman, topgan gaplaring shu senlarni. Jon to'ram. Qani ko'raylik-chi, ha? Qo'limizdagi ushbu hujjatda kulol nabi qancha qarz ekanligi yozib qo'yilgan. 32 tanga. Ustamasi 100 tanga. Rahm qiling to'ram. Axir shuncha pulni qayoqdan olamiz? Yodigin, shunaqa. Yaxshi, juda soz. Iskandar, bor uni. Xo'p bo'ladi xo'jayin. Xudo xayringizni bersin. Biz bechoralarga rahm qiling. Xo'jayin, qarang, aqcha. Voy bu, ancha yo'q. Yana hammasi tilla tanga ya. Bu pul bo'lmay nima? Meni laqillat bosh bo'ldilaring. Tilla tanga, tilla tanga tezroq yig'ib olaylik xo'jayin. He, sarucha ham yo'q, yey bo'lsiz. Bu bizning jinni ishi. Oy, jin! Dunyo yaralibdiki, it bilan mushuk hech qachon chiqishmaydi. Rostini ayt. Hammasi seni ishingmi? Ha, axir sehrgarman-ku. Balki bu ko'zani nima uchun yasaganimni ham bilarsan, ha? Ha, hukmdorim. Hammasini bilaman. Uni imkon boricha tezroq olib bormoqchisiz xon huzuriga. Men sizga yordam beraman, lekin bitta shartim bor. Endi bundan buyon faqat buyurishingiz kerak menga, faqat buyurishingiz. Lekin buyurishni bilmayman. Boshqa iloji yo'q, o'rganmasangiz bo'lmaydi. Chunki buyruqsiz sehrim ojizdir. Yaxshi. Urinib ko'raman. Bahodir, Rustam, Dilshod, Ibn Sodiq. Ko'ziga kir. Bosh ustiga men hukmdorim. Hakkala, dukkala, chokkala. Ertaga bu ko'zani xon saroyiga olib boraman. Vodiy ahlining azaliy orzusi ro'yobga chiqadi endi. Nimagadir ko'nglim g'ash. Ish qilib, oxiri baxayr bo'lsin. Thank you.
qo'yvoringlar meni. Qo'yvoringlar, menda ayb yo'q. Qo'yvoring. Qo'yvoringlar, aybdor emasman. Men aybdor emasman. Tuhmat qilishyapti. Qo'yvoringlar. Latifa aytib beray, quloq osing so'zimga. O'g'ri firib beribdi xonga, podshoh azamga. Podshoh so'rar o'g'ridan, qildingmi deb o'g'rilik. O'g'ri javob aylabdi, menga yot tur to'g'rilik. Xon uzoq o'ylab turmay, dorga osinglar dedi. O'g'ri zor-zor yig'lab, hukmingiz to'g'ri dedi. Tomdan yiqilib tushdim, axir ayb menda emas, tambal uy xo'jayini tomin tuzatay demas. Podshoh dag'dag'a qildi, kar emasmi qulog'im, keltiring ul tambalni, dorga osing ikkovin. Kelib ustamon tambal shoh poyiga yiqildi, marjon marjon yosh to'kib, podshoh xokini o'pdi, qo'rqib uning qahridan, xo'p dodi faryod qildi, shohim ayb menda emas, tunikachida dedi. Shoh buyurdi g'oz bo'lsin, tunikachi oldimda, uch chovindorga osing, el titrasin hukmimdan. Dedi mo'ysafid usta, shohim keching gunohim, rahim qiling o'sha onda, osmonda edi ko'zim, uy egasin qo'shnisi, kaptallarin uchirdi, menday osiy bandaning xayolini ko'chirdi. O'g'ri der qahqah otib, jannat shohi shu bugun, ketmish dorul baqoga, tezroq o'zingiz boshim, taxtni borib egallay, o'zga chiqmasdan burun. Bekorlarni aytibsan, o'g'ri, kazzob, munofiq, bunday sarbaland taxtga men kabi xon munosib. Shoshman nima dedi? Jannat podshosi o'libdi, demak jannat podshosiz qopdi-da. Juda ham qiziq, bu haqda o'ylab ko'rish kerak. Muhtaram soqchilar, iltimos, meni saroyga o'tkazib yuboringlar. Xonni sevimli ko'zalari sinib qopti. Men xuddi shunday ko'za yasab, xonga tuxva qilgan olib kelgandim. A, chinarli. A, mana, marhamat. Ha, mana endi bildim, nega o'lmoqchi bo'lganingni. Tezroq bu dunyodan ko'z yumib jannatga shoh bo'lmoqchimisan, ha? Ha, sen betofiq jannatga hukmronlik qilib, Allohga mendan ham yaqinroq bo'lmoqchimisan, ha? Xuddi shunday. Voy muttahami, eshitdilaringmi, u mendan ham ulug' bo'lmoqchi. Choppa to'g'ri, shuning uchun meni darhol qatl qilmoq kerak, zudlik bilan. Ayyor ekansan, bolta. Ogohlantirishgani bejiz emas ekan. Ha, judayam ayyor ekansan, judayam ayyor. Ammo meni laqillatolmaysan, laqillatolmaysan. Jannat shohligi menga munosib, o'zim u dunyoga ravona bo'laman. Tashakkur, tashakkur. Sizlarni u dunyoda kutaman. Uzoq qolib ketmanglar, sog'intirmay tezroq boringlar. Bahodir Rustam, isming nima edi? Bahodir Rustam Dilshod ibn Sodiq. Ha, ibn Sodiq, gap bor, tezroq chiq. Iltimos qilaman. Iltimos qilmang, buyuring, kelishgandik-ku axir. Aytdim-ku senga, buyurishni bilmayman, chiqa qol. Yo'q, buyurmasangiz bo'lmaydi. Ha, yaxshi. Bahodir Rustam Dilshod ibn Sodiq, buyuraman, ko'zidan chiq. Bosh ustiga hukmdorim. Menga qarajin, xon o'zini osib qo'ysa, ariq qazishga bizga kim ruxsat beradi, ha? Yangi hukmdor? Yo'q. U? Bo'la qolinglar, vaqt ketyapti, tezroq meni osinglar, tezroq. Buyuraman. Shundoq qilingki, xon oshmasin. Oshlamaysizmi, keyin? Hozircha oshmasin demoqchiman. Xo'p, bo'ladi. Menga qarajin. İltimos, bu ahvalda ko'rinma. Kiyim, kechak,
chechak. Bu yerda qolsam o'zlaringga qiyin bo'ladi-ku. O, menga qara, nega bizning ishimizga aralashyapsan, ha? Shavqat qiling, Guluxon. Tegma menga. Tegma menga deyapman. Men o'lishni xohlayman. Men o'lishni xohlayman. Guluxon, nahotki men sizning hayotingizni saqlab qolib xato qilgan bo'lsam, ha? Yana so'ragan ortiqcha. Sen ablah bu dünyaya ketişimge halal vermegeninde hazır men cennet tahtını egellegen bulardım. Nima, siz yada honamaz mısınız? Honamaz, şah, şah bu bakışman. Ketişin olmayak ben. Ben nima ketişim beysen, bu yerde honman, uyanı şah bulardım. Yendi nima kıldım ben, nahat ki keç kaldım. Ha, gap ya dedin, anı yendi düşünerli. Demek bu dünyanı şahı buluşunuzge halal verip ben de ha? Ha de, yendi gapirgenden nima payda. Haliyem keçemez, izin verseniz. Kamina aybimi yuvishim mumkin? Keragi yo'q, keragi yo'q. Istamayman. Muncha bu surfetdan qo'rqmasam, qayoqdan kelib qoldi o'zi? Bir nima dedingiz, chog'i? Yo'q, yo'q. Shunday tuyulgandir, hech nima demadim. Ah, siz meni kimligim bilmoqchimisiz? Qani aytchi, buni qayoqdan bilding? Buni hech qiyinli joyi yo'q. O'zgalar fikrini o'qish kasb qoldi. Odamlar meni daydi donishman deyishadi. Qiziq, juda ham qiziq. Undan chiqdi sen har qanday odamning fikrini o'qiy olar ekansan-da. Xo'p, shunday o'qiy olaman. Voy, qurg'uri. Mana u ro'parangdagi odam hammaga ma'lum o'g'ri bo'ladi. Bu qallob hatto shaytonga ham firib beradi. Qani aytchi, hozir u nima haqida o'ylayapti? Bosh ustiga ulug' hukmdor. Arrakarra-darra. Uni niyati buzuq. Meni hukmdorim. Ushnaqa ham ayyorki hatto sizni ham laqillatibdi. Meniya? Ha, olam panoh. U dunyo haqidagi uydirmani atayinsizni yo'q qilmoq uchun o'ylab chiqqan. Hozir oqdorga osilsin. Bu tuhmat, ular agar tuhmat, halol o'g'rini badom qilmoqchi u. Nima qilyapti o'zi? Nahotki unutgan bo'lsa. U rostdan ham donishmand degan. Haqiqiy donishmand. Mulozimlarimning hech biriga o'xshamaydi. Qani edi shundoq vazirim bo'lsa? Ha nima? Ajoyib fikr. Jon deb taklifingizni qabul qilaman, Ulug'xon. Sizdek buyuk zotni vaziri bo'lish men uchun sharafdir. Hali o'ylab ulug'irganim yo'q-u. Darrov dilimdagini topding-a? Sen aynan men uchun kerakli odam ekansan. Juda soz, eshitdinglar. Bugundan e'tiboran bu donishmand meni vazirim etib tayinlanadi. Ulug'xon, nima gap? Favvora oldida stolingiz dumini yoyibdi. Ya Alloh, o'zingga shukr. Ulug' mo'jiza yuz berdi. Yaratgan egam tavallolarimni eshitdi. Azizlarim, sizlarni ham tabriklayman. Vazir azam, seni bu g'aroyib mo'jizani ko'rishga taklif etaman. 3 yil kutdim bu kunni. Nihoyat tushtovug'imiz o'z jamoalini ko'rsatib, bizni shod etmiş. Chaqiribmi desam? Ha, chaqirdim. Unutdingmi? Nima kelganimizni? Ha. Men afiyatim hukmdorim. Unutibman. Mahmud! Ketyapman, o'g'lim, panoh, ketyapman. Aytganlaringizni bajaraman. Faqat jahlingizdan tushing. Iltimos. U kim bo'ldi? Kimsan? Kulolnabiman. So'rab bir, yonidagi qanday tuvak ekan? Yoningdagi qanday tuvak? Tuvak emas, malikam. Bu ko'za. Hibsga olinsin. Hibsga oling. Men bu ko'zani padara buzrukoringiz bo'lmish Ulug'xonga keltirdim. Suyunchisiga o'z yerlardan ariq qazdirib bizga suv o'tkazib berishni va'da qilib edilar. Suvsizlik holdan toydirdim, malikam. Yana qanaqa ariq, betamiz. Soqchilar, to'xtang. To'xtang, meni malikam.
آه پری پیکر در ره رکره آه فرشته مثال اجازت دیرین اوزم تنشتره من ینگی وزیرم هن سخاوت لیو دنگیزنه ملیکم ایتین چه قنده نامقلچلیک اتکی بو بیچاره کلادن جهرینگیز چخی یپده سرایم جهلم چکانه یو شنده دیرگندر شنده آدم ده اچکلانه بولده ما قنه یقن را کل چه قنده اجایب گوزه مونه قصن عمرم ده کورمه گمن سزلر چه آه نه قدر گوزه نه قرن غزنه چنه چکرین نه دارم ملیکم اما میگه پلنین کرگی یوک آه پلنی کرگی یوک پلدن باز کچکن آدم نه برین چی کورشم باجب یا توبه آتا قیرلرده قب کتین قزل آغم فواره آلده ده تست آغمز دومنی یایده وای رو سنه برای گزلک نبر کرگن دیب آدم یوارگنم چه تست آغم دومنی یقه والده خفه بومه آتا جان مینیم سیزو چین سوغم بار توبه نمیگه مطلقه اویلمگه نرسلرم خاقده گپر یپمن بر کاشکانمدن کچنگلو خان گپر Bir vaqtlar vodiy tomon yerlarimdan ariq qazittirib, kambag'allarni suvga qondiraman deb va'da qilib edingiz. Ha, ha, ha. Va'da qilgandim esimda. Ha, esimda. O'sha yili vazirim Muxtor Eron shohi tuhfa qilgan g'aroyib ko'zamni sindirib qo'ygan. Xuddi o'sha yili ularga va'da bergan edim. وزیر ایسا شو زهات یا قتل ایتلگن او پیت سین قزل آقا دین باشی که قاب کی گزم آو انا او میناره دن خرسن تاشلر استی که اولاق توری بارگرم بسه ها اسم ده سرطان ده اوشو کزه که قینب ترگن سو ساسین بر بسته مزدکنه بولرده قلرده کشته بولسه اکسن چه مزده سو قیسین در رو قینب چکارده بکر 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 خود ده خمخانده گیده اول خان خودش خصوصیت منو گزده ایم بار او نایاب تپراختن یه سلگم بولش ممکنه مست بار دیو الدهیت کم بسین اوزین دنگ کر ای کم بار قینب سو کلترین تزراق تزراق خانه کوریلی چی کلال نگه پراس میکن یو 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 کزانه پس که آلا خانه تزراق قیاور قیاور آلم پراخ باردی کلال بزلدگم بسه باشه که وزر مختارده کلال بزلم اوزم اونه مناره دن اولاق ترمن حاضر کل ترمن حاضر مزدکینه خدا آگه شکر سنگن کزم زورنه تولده قزل آقم بکلال یلنگه یا بسه هم استس پرنج قلده من او سوده ایچ کور ایچ کورگی نه اولو خان کشلاغ مخلو شرطنگیزنه بجرده نهایت کبتن بیره آرزو کلگن کوزنگیزگی یتشتنگیز سیز همین دوالنگیزنه هایه سل بومسه اونه تیدیب من غزنه چکنه غزنه چنه چکرین کلالگه اتز یو 35 دنگه مکافات گرلسن یا ایم مدیزگه والله اولو خان مینگه پولنین کرگی یو نمدیدین آلم بنا یعنه نمگم الو الو یرده سالق باشی اندق شون ترو را گپر نما بولده سالق باشی ساختی بلن کیبده شو ارزی مگن گپچه منی خمتلی وقتم ما آگانه قنده جور ادیدتین اب پلنه خزنگه تاپشرسون و باشلار اقان تمانگی کتیرسن آخر اولار چاینه لیویرمه گپر اقا سنچه نما دماغسن خونپر یخسی اوزیز برگورین بابده چاکر اولارنه چاکر منگه قره نمه دیدین یعنی بر قیتر سین تک پس یلنگه یا خان رعین قیترش که قمده خطی سغده سینو بو کلمشنگو چون حالی نمه که چشنو بلسم بکر نمه کره کره اره ازل لشتم ازل لشتم وزیر اعظم بو کلالنین بزگه قنچلر خوانش بخش اتکنن اسخار اتشکه تلم لال
Xudoga shukr, biz yana bevafo ko'zaga ega bo'ldik. Shu sababdan bizga o'z maslahatingizni ayamay, uni ko'nglini olish uchun qanday yo'l tutishni ayon qilsangiz. Zero u bo'lmaganda biz yozda muzday, qishda qaynoq suvdan bebahra qolar edik. Hukmdor, ular shu yerda. Bu yoqqa kelishsin. Xo'p bo'ladi, olam panoh. O, ulug'xon. O, vazir azam. Xo'sh, nima gap? Gapiringlar. Nega indamaysizlar? Ota, ularni ne qilishni bilaman. Zindonda sichqon ko'payib ketgan. Soliq boshingiz ularni tutsin. Soqchisi esa qochib ketmasligi uchun uni qo'riqlab tutsin. Zindon band etilsin. Oh, oqlani hukm chiqardingiz, ulug' xon. Siz haqiqatdan ham shunday deb o'ylaysiz? Shubhasiz. Vale, hozir siz xayolingizga keltirgan fikr sizga ham, mulozimlaringizga ham obro' keltirgay. Lekin men nima haqida o'ylovdim? Ariq haqida. Axir siz va'da bergandingiz-ku, o'z yerlaringizdan ariq o'tkazdiraman deb. Sizga shunday ko'za yasab kelgan kulol uchun bundan ortiq mukofot bo'lmas. To'g'ri aytasiz, vazir azam. Hasan, sherda va olam panoh. Biz kim xonlar xoni amir qilurmiz. Amringiz bosh ustiga. Kulol mehnatini taqdirlash maqsadida o'z yerimizdan ariq qazib o'tkazishga ruxsat etdik. Xon amri vojib. Kamina amrimiz shul erur. Allohning inoyati ila sahovatimiz bundan ham ziyoda bo'lsin. Lekin yana bitta narsani unutdingiz. Yana nima edi? Sandiqlarcha. Ha, sandiqlar. Amringiz vojib, vazir azam. Hay g'ulomlar, kumush, oltin, zeb-ziynat solingan sandiqlarni hammasini keltiringlar. Nima qilmoqchisiz, ota? Hozir bilasan, hozir bilasan. Bu oltin to'la sandiqni sodiq mulozimlarimga to'xtatinglar. Karra-darra. Yo'q, yo'q, adashib ketdim. Ey xudo, o'zing kechir. Kambag'allarga tarqating. Mana u sandiqdagi kumush tangalarni kosiblar mahallasiga oborib, bo'lishib beringlar. To'g'ri aytdimmi? Bu nima qilganingiz? Meni ishimga aralashma. Sizga nima bo'ldi o'zi, ota? Bunaqada kapangado bo'lamiz-ku. Ha, kapangado bo'lamiz degan. Qani bu yoqqa kel. Nega? Kela qal, kela qal, kela ur. Kela ur, tezra, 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 kela qal, kela qal. Jeda, assas, barakalla. Nima qilyapsiz, ota? Bu qanaqasi? Qani sandiqni ochingchi. Ana. Bu sandiqdagilarni qizimiz Zeynat bilan bozorga boringlar-da, boshpanasiz beva bechoralarga tarqatinglar. Bizni amrimiz shul. Esingizni yig'ib oling, ota. Nima deding? Bekor qiling amringizni. Hechamda? Qanaqa qilib kun ko'ramiz? Hamma qatori mehnat qilib kun ko'ramiz. Nima dedingiz? Ha? Yo Alloh. Otamni bu darddan o'zing forig' et. O'ylab gapiryapsizmi, ota? Hech nima qilishni bilmaymiz-ku axir. O'rganamiz, qizim, o'rganamiz. Shunaqa deng. Agar hoziroq fikringizdan qaytmasangiz, unda arra-karra-darra. Siz bilan birga ketaman. Ikkalamiz birga ishlaymiz. Peshona terimiz bilan non topib yeymiz. Meni yolg'iz qo'ymasligingni bilar edim. Aziz mulozimlarim, biz qizimiz bilan cho'l biyobonga jo'raymiz. Bilaman, meni sog'inasizlar. Men ham sizlarsiz juda qiynalaman, meni qadrdonlarim. Ammo qanchalar og'ir bo'lmasin, hayotimni yangitdan boshlashga qaror qildim. Yura qol, qizalog'im. Bu fikir miydi avvalroq, xayolimizga kelmadi. Alvida azizlarim, biz çok geç kalamayız. Cin! Siz misiniz hükümdarım? Rahmat senge.
Orzuyingiz ushalganidan baxtiyorman. Faqat men emas, butun vodiyni orzusi ro'yobga chiqdi. Sen bo'lmaganingda ehtimol bu kunni ko'rish nasib etmagan bo'larmidi? Menga qarachin. Qilgan barcha yaxshiliklaring uchun men seni ozod etaman. Gapingizga tushunmayapman. U nima deganingiz? Sen bundan buyon butunlay ozodsan. Jin. Omadkor bo'lsin. Omon bo'l. Alvido. Hukmdorim. Alvido. Biz seni hech qachon unutmaymiz. Sizni men ham unutmayman. Hech qachon. Hukmdorim. Qayoqqa ketyapman o'zi? Nimaga? Arra, karra, darra. Ulug'xon! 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 Qishlog'imizga suv keldi. Qanday yaxshi. Xolim qomadi. Ke biroz dam olaylik. Mayli. Voy jonim. Zoyib badanim zirqirab ketyapti. Men deyam qo'llarimni qarang. Choragina. Qado bo'lib ketdi. Nahot endi shu alpozda bir umr saksovul yig'ib kun ko'rsin. Qo'y qizim esimga soma. Har kuni sahardan shomgacha saksovul yig'ishim eslasam, dunyoga kelganimga ham pushaymon bo'lib ketaman. Maktub. Tayyor donolar donosi. Xotirjam bo'ling, hammasi aytganingizdek yozildi. O'ylagan bardoring. Osh, imzo yo'q bu. Yana men imzoyimni qo'yamanmi? Matqalam. Xo'p bo'ladi. Mana. Imzoyimni tushunarsiz qilib qo'yaman. Ofarin. Akala, chokala, dukkala. Bechora xonga haqiqatni oshkor qilmoq lozim. Voy, tustobig'imiz. Xota, xotajon qarang, tustobig'imiz. Voy. Xuddi o'zi. Meni xush ko'ram. Xudoga shukr, meni unutmabsan. Seni qanchalik sog'inganimni bilsang edi. O'zimni tustog'im, o'zimni parqu qanotginam. Qani, kela qolmamiz qilam meni. Qani? Otajon! Bu azoblardan qutuldik. Yo'q. Boyliklarimizni qaytarishibdi. Qizim, saroyga boradigan yo'lni bilasanmi? Yo'q. Men ham bilmayman.
Voy. Endi nima qildik? Bilmadim. Nima qilamiz qizim? Nima qilsak ekan? Hakala, dukala, chukala. Bu o'zimizni saroyimiz-ku. O'tkazmaringlar. Bu qanaqasi? Nahotki hukmdoringizni tanimasangiz. Bu nima qiliq? Darrov bas qil, ovsar. Ahu eting meni farmonbardor. Hakala, chokala, dukala. Bir qoshqonimizni keshing Ulug'xon. Aytarmiz. Shoshmay turlaring hali. Boshlaringni tanalaringdan jiro ettiraman. Yur qizim. Voy tekinxo'rlar. Ana u muttaham qani? Qayerda u? Jihonga firib berishga unga kim yordam qildi? Sehru jodumiz. Til siymotimizni bilmaganida xonni laqillata olarmidi? Shuning uchun uni sehridan mahrum qilish kerak. Uni sehru jodusidan mahrum qilamiz-u. To'g'ri saroyga jo'natamiz qani. Bizni sehrimiz siz o'zgalar fikrini o'qiyman deb bir urinib ko'rsin-chi. Qanday yaxshi. Voy, biramiz. Menga qara Hasanbek. Ana u yangi vazirchi ismi nima edi? Mahmud. O'ta ketgan qallob ekan. Afv eting hukmdorim, buni avval boshdanoq bilgan edim. Nima? Nimaga aytmading? Aytmoqchi edim. Aytmoqchi edim. Aldama. Yo'q. Hammang o'zim bo'lay deysanlar. Birontangni men bilan ishing yo'q. Bo'ldi. Endi hech qaysinga ishonmayman. Ishonmayman, tamom vassalom. Sochlar! Boshlaylar uni! Nima bo'ldi? Ulug'xon, nima? Yana cho'lga qaytgisi kelib qoldimi? A? Nega qarab turibsizlar? Bu qallobni zahmat qilish kerak. Bu vaziyat yana bir qalloqni boshlaydi. Sekinro. Yana cho'lga qaytish kelibdi-da. Birog'iz so'zingiz. Yo, zindonga emas. Zindonga emas, qafasga. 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 Yaxshi, yetardi endi. Bas. Darra, karra, arra. Darra, karra. Arra! Tezroq! Tezroq boringlar! Arra! Karra! Arra! Arra! Karra! Arra! Napa? Jin, voy voy. Do'stam, hukmdorim, kunim bitdi deb o'yladim. Rahmat senga, rahmat. Rahmat, keyin aytasan. Avval mana ularni qafasga tiqaylik. Xo'p, bo'ladi. Voy voy. Nima qilyapsan? Voy. Voy voy. Biz bu nobakorni sehr jodusidan butunlay mahrum qildik. Lekin odamlar qilgan yaxshiliklari uchun uni qutqarib oldilar. Demak, yaxshilikni o'ziga yarasha sehrli kuchi bor ekanda.
فرمان بردار شنین اچین آدملر اونو تال مسلر گیرک اونو اونو تال میدلر دیم اون دوار گتامز برنگ اچین نمکلشنی من بلمن ارقس اونو قردش گرک انا اوشنده آدملر اوندن یوزو گروشده قرمسیز که اونو اوزو ملایم گینه بولم غارمزگه قید گیرده کورسیزدر قرمون با مکمون با گوف زور قرق وزن قالده خلاص سو قرب آدملر اویلرنه تشلب کچشده کب قیقرم این اولر اوز اویلر یه قید شده خلا یورین حکومدارم التماس کلمه من اون دیده باتمه بز دوستمز که آخر خواه دوستمز یورین کتیک مونچه اوزگلر چون جان کودرستس طبیعتم شنکه آخر عمر باقی مستس که دوره لیکن بلسم دوستم انسان همیشه ازگولیکی انتلیب یشش کرک آه جدا دوره حق گپ نهید دیز کب سنده؟ آه سبب؟ آدملرگه سونه قیتارشینی طلب کلمان نما نما؟ ارق سونه قیتارشینی طلب کلمان جدا حدین ناشتین که اولو حکومدار بلن شناغه گپ لشو بولده من خانه خسن اوزه دیگه من اونگه یکشو، سین عید کن چه بولده، لیکن ایوزگه خونگه قیده سن هیچ قچال نخواد که بویر یخمیده سینگه آه، یخمیده سیزلر منه غوردن اولاقترب سیخرمدن مخروم اتکن انگیزده کنن بیتیده بویلودم لیکن آدملر منگه یاردن برشده کاسپلر، دهقانلر، اینان شولر منی مهنت نلغلش که، حیات نی سیورش که، منافقلیکو، عدالت سلیکه قرش کراشش رو ارگتشده. جن، کی تلیک بیردن؟ اولر، غمم گه همدرد و چالتگیم گه همدن بولشده. شنده چندم که، اولر گه ازگولی گلشدهک، بخت گه میست سرکم من، آدملر خم، منگه مهر بلن جواب کلشده آه استا کلال اون این سوز داریگه خلاق آسماین خلاق آسماین مدیر برین سوز داریگه بله بله منه سوز داریگه خلاق آسین اگر اونو خونگه خیلیس که یاردن برسنگیز عرقن سو بلن تولدرمن سوون خوشینه یال خوز اوزنگیز براسیز استگن نرخنگیزده استگن اونو نینجا ساتو براسیز استگن آدم اینگیزگه استگن نرخنگیزده خویواریلر منه نمالر دیپسیز آخر آدم‌لر که سونو ساتمم خلاص سالمای اولر که یسیری یکجم نمخری یپسن اگر اولردن حاضر قتلمساک اونده هیچ کچان وادی اهل روشنالی کرمایده جم جم براخلاق اگر سندرسن گوزی که هم بز بلن برگه یری ازدن یوم بپیده سن آه بلمان لیکن خلق آرزو میدو چون هیچ نسدن قید بایمان هم من تک دوگین بلن قروب گتلرم جن قید که؟ کنو وای نتروبت وای با جدیم شکن که خود دوزه بهادر رستم دشاد ایبن صادق امام ساش نه یخشمسیز؟ گزلرم گیشان میادن اداشه یخشمسیز برادر میرسومم انو بار Bırak o şeyde yazdı şekilde. Nime gedeçerken ben. Sen cinsen. Nahva tanımiyatken bu sen. Adaşı mümkün emez. Yürü biz bilen birge. Anvar, bekle ki. Hazır.
کیچلاس. چندان امیانه پروبلم آداش ترت کنگی هوشیس. کیچلاس ده. انوار. کیت یابمان. Come on.